Gapimni boshini nimadan boshlayman hozir? Keldim, qaychini oldimda, чистка qilib, sal video olaman dedim. История qo'yaman dedim. O'zi ko'p videolarni man postga qo'ymayman. История ham portlataman, bo'ldi, doktorlar o'zi ko'radi. Nega farqini juda chiroyli qilib, sifatli qilib berganmiz, sifatini ko'rishingiz mumkin. Materialini ko'ryapsizlar, mana 4 yildan keyin ham, 5 yildan keyin ham mana shunaqa tiniq turadi. Knopkalari нержавейка dan qilingan. Yeydigan qosh yo'lkalarimizda bor, xuddi shunaqa. Choklari zo'r. Qaychini olib чистка qilaman desam, o'zi hamma yog'i чётко turibdi-yu. 0,1 строчка larni ko'rishingiz mumkin. Kombinatsiya, тёмный синий kombinatsiya bilan logoga moslab qilib berganmiz. Klientimiz xohlagan modelni qilib berganmiz. Xohlagan bo'ylarini, uzunlari mana shunaqa, uzunligi mana shunaqa bo'lsin deyishdi. Shimini panatsiya yumshoq чешский material qilib berganmiz. Tepasini jinsi stretch, ichi ko'rinmaydi, maza qilib kiyishadi. O'g'il bolalarimizga klassika varianti, telefon, визитка, ruchka, бейджик iladiganlari bor, orqada шлица, belbog'lari bor. Materiallari zo'r, uyaltirib qo'ymaydi главный si. Modniy Medik har doim yengillik qilishdan charchamaydi. Sifatlari zo'r, объем qilib berishga tayyormiz. Вышка lar, вышка lari 3D variantda bo'lgan, uyaltirib qo'ymaydi, choklari ko'rinib, xunuk bo'lib turmaydi. Объем ga nechta цель qilib berishga tayyormiz. Klinika, больница larimiz bo'ladi, to'g'rimi? Pishiruv sexlarimiz bo'ladi. Ko'p pishiruv sexlariga qilib berdik. Restoranlarga qilib beramiz mana. Ko'p katta-katta restoranlarga qilib beramiz. Объем ga чётко qilib, закрепка lar bilan uyaltirib qo'ymaydi. Choklari аккуратный turadi. Главный si размер размер i keladi. Госстандарт bo'yicha yelkalari ham аккуратный, чётко turadi. Shu paytgacha 25 yildan beri ishlab kelayotgan bo'lsak, hech qaysi klientimizdan parod bo'lmagan, hamma kelib xursand bo'lib, faqatgina mahsulotimizdan olishadi, mamnun bo'lib ishlashadi. Nechta 80% apteka bilan biz ishlaymiz hozirgi paytda. O'zbekistonda nechta apteka bor? 80% aptekaga biz beryapmiz. Buni история ni ko'rayotgan insonlarimiz ham ko'rib turibdi. Chunki sifati zo'r, narxi zo'r. Главный narxiga yarasha sifati ham zo'r. Sizlar Modniy Medikni kutib qolamiz. Salomat bo'linglar.